irratsional tenglamalar. Dastlab biz sodda irratsional tenglamalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi tenglama. Yildiz ostida fx teng a. Bu yerda a manfiy emas, ya'ni katta yoki teng 0 dan. Agar a manfiy bo'lsa, u holda bu tenglama yildizga ega emas. İkinci tenglamamız kub yildiz ostida x, kub yildiz ostida fx teng b. Bu yerda b ixtiyoriy son bo'lishi mumkin. Buni yechish yo'llarini ko'rib chiqamiz. Birinchi tenglamadan biz quyidagi tenglamaga o'tamiz. Fx teng n kvadratga ko'taramiz ikkala tomonini. A kvadrat. Mana bu tenglamadan biz bu tenglamani hosil qilamiz, buni yechamiz. Misollar ko'ramiz. Masalan, birinchi misol. Tenglamani ikkala tomonini kvadratga ko'taraylik. Bu holda biz 5 minus x teng 2 kvadratı 4. Bu tenglamani hosil qilamiz. Bu yerda biz x ni topamiz. X teng 1 ga. Mana shu son ildiz bo'ladi. Xo'p, bu yerda odatda mana kvadrat ildiz ostida ifoda qatnashsa, biz fx ni katta yoki teng 0 dan degan shart qo'yardik. Lekin fx a kvadratga teng bo'lganligi sababli bu a kvadrat har qanday sonning kvadrati manfiy emas. Shuning uchun bu fx ga teng, fx ham katta yoki teng 0 dan bo'ladi. Shuning uchun bu shartni yozish ortiqcha hisoblanadi bu yerda. Mana bu tenglamani o'zini yechamiz. Mana bu tenglamaning ildizi 1 ga teng bo'ldi. Endi ikkinchi tenglamani ko'ramiz. Bu yerda teng manfiy songa. Mana bu ifoda manfiy bo'la olmaydi. Shu sababli bu tenglama ildizga ega emas. Ya'ni ildizlar to'plami bo'sh to'plam. 3-chi tenglama. Tenglamani yeching. 0 ga teng bo'la oladi. A 0 ga teng yoki musbat bo'la oladi. Bu yerdan biz x plus 1 teng 0 ekanini hosil qilamiz. Ya'ni x plus 1 0 ga teng yoki kvadratini olib mana buni yozishimiz ham mumkin, ikkalasi ham bir xil. Endi mana bu tenglamani yechamiz. X teng minus 1. Shunday qilib tenglamaning ildizi minus 1 ekan. Navbatdagi tenglama. E'tibor bering, bu yerda kub ildiz, kvadrat ildiz emas. Agar tog' darajali ildiz bo'lsa, u holda biz shunday yana shu mana shu darajaga ikkala tomonini oshirishimiz mumkin. Mana bu tenglamada umuman olganda, mana bu ko'rinishdagi tenglamalarda biz ikkala tomonini kubga oshirib fx teng b kub degan tenglamani hosil qilamiz. Bu tenglamani o'rniga mana bu tenglamani yechamiz. Deb bu yerda b manfiy bo'lishi ham mumkin, 0 bo'lishi ham mumkin, musbat bo'lishi ham mumkin. Misol uchun mana bu tenglamani ko'raylik. Kubga oshiraylik ikkala tomonini. X kvadrat plus 4 teng 2 ning kubi 8 bo'ladi. 4 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. X kvadrat teng 4, x teng minus 2 va 2. Shunday qilib mana bu tenglamaning ildizlari minus 2 va 2 bo'ladi. Yana bitta misol ko'raylik. Mana 5-chi misol. Kub ildiz ostida x minus 1 teng minus minus 1 masalan. Ikkala manfiy son turibdi. Kub ildiz ostida bo'lganda, tog' darajali ildiz bo'lganda, umuman olganda, masalan 5-chi darajali ildiz. Bu ifoda manfiy bo'lishi mumkin. Faqat juft darajali bo'lsa, manfiy bo'la olmaydi. Xo'p, kubga oshirsak, x minus 1 teng minus 1 ning kubi minus 1, x teng minus 1 ni o'ng tomonga o'tkazsak, 0 hosil bo'ladi. Shunday qilib, mana bu tenglamaning ildizi x teng 0.